Nima qilasiz, 10 minglik qog'ozni olib? Qarang, mana buni olaylik, yaxshi ekan. 40 ming. Mayli, mayli, yura qol. Vau. Dada, shu kitobni olib bering. Nech pul ekan kitob? 40 ming. 40 ming. Qimmatroq ekan, a? Qimmat ekan kitob, qizim. Keyin olib beraman, xo'p? Yura qol, qizim. Shoshma. Bu kitob mendan senga hadya. Rahmat. Ola qol.